Yarim soatdan beri o'yinga tushyapman, qo'shiq aytib. Mana Joker bilan tannisga tushdim birga. Yarim soatdan. Lekin 80 ta odam, 100 ta odam o'tiribdi-da. Bizga aktiv kerak emas. Bizni eshitadiganlar, hurmat qiladiganlar kiradi. Biz aktiv qilmaymiz, chunki biz TikTokdan pul topmaymiz. Shuni onginglarga yetkazib yuboringlar. Keyin ikkinchi gapim. Hozir mana shu o'yinga tushganimcha kim nechtalar blok bo'ldi. Gruppasidagi yalaqlar, fohishalar, mana shuni deyman, gruppasidagi fohishalar, geylar. Man hech kimni blok qilmayman. Mani moderlarim blok qiladi. Nimaga? Sababi mani moderlarim hamma joyda yurib, kimni qayerda nima deb yozayotganini hammasini avval o'zimnikini yodlardim, endi man e'tibor bermay qo'ydim. Chunki moderlar yuribdi, moderlar o'zlari hal qilyapti. Man hech kimni blok qilmayapman. Moderlarim blok qilyapti, moderlarim. Man emas. Так что gruppanglarda ha deb mani so'kavermanglar. Iloyim, ey, og'zilaringlardan chiqib, yoqanglarga yopishsin, sizlarni og'zinglardan chiqqan gapinglar ham, qarg'ishinglar ham. Iloyim, ilovonda o'zinglarga yopishadi inshaalloh haqiqatdan ham. Chunki men aybdor emasman. Qarg'ish ham osmonda uchib yurar ekan. Aybi bo'lmasa o'ziga kelib yopishar ekan. Iloyim, og'zinglardan chiqqan gapinglar onanglarni so'kyapsizlar, onalarni. Iloyim, ana shu onalaringni shunaqa qilsin, itlar, kuchuklar, odamlar. Bolalarni so'kayotgan bo'lsanglar, o'zinglarni bolalaringni shunaqa bo'lsin. O'zimni so'kayotgan bo'lsanglar, ana shu o'zinglarga yopishsin. Ilohi ilovonda og'zinglardan chiqib yoqanglarga yopishsin. Omin, Allohu akbar. Gapim sizlarga shu gruppadagi o'rni yo'q fohisha geylar. Eshitib qo'yinglar. Amin. Hamma amin dedi. Ko'rdinglarmi? Man amin deylar demayman anavilarga o'xshab. Chunki bu yerda farosatli insonlar o'tiradi, o'zlari aytadi. Sizlarga o'xshab amin deylar, plyus bosinglar, minus bosinglar demayman. Anaqam o'chib qoldi mana. Nima edi? VPNim. Nimasidagi gruppasidagi o'rni yo'q fohisha geylar. Ota onasini tayini yo'q, o'rni yo'q, otasi alkash, onasi fohishalar. Chunki sizlar shundoq deb aytaman, boshqa ilojim yo'q. Chunki sizlar onalardan so'kyapsizlar, farzandlardan so'kyapsizlar, majbur bo'lyapman shunaqa deyishga. Man blok qilmayapman. Sizlarni nikinglarni tanib qolib, moderlarim blok qilishyapti sanlarni. Qayerda nima deb borib turing, gruppaga жалоба qilmanglar. Voy, mani blok qilib qo'ydi anavi nima begemot deb. So'kmanglar mani onamdan, bolalarimdan. Baribir o'zinglarni onanglarga, o'zinglarni bolanglarga uradi. O'rni yo'q fohisha giylar. Eshitdinglarmi gapimni? Так что man 7% zaryadkam qoldi. Efirni o'chiraman. Hozir mani.